Qishloq xo'jaligi ekinlari hosildorligining pasayishi, ba'zi hollarda esa boy berilishi suv taqchilligi muammosi bilan bog'liq. Bu vaziyatni yumshatish uchun sug'orish tizimida tejamkor texnologiyalarni joriy etish, tomchisi tillog'a teng obi hayotni behuda isrof bo'lishining oldini olish talab etiladi. Ekinlarni sug'orishda ilg'or usullar, jumladan tomchilab sug'orish texnologiyasidan foydalanish yaxshi natijalarni ko'rsatmoqda. Tomchilatib sug'orish borasida O'rta Chirchiq tumanidagi Dostonbek Azizbek fermer xo'jaligi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar bilan muxbirimiz Dilnoza Atoyeva tanishib qaytdi. Bortirib qaytasan. Tomchilatib sug'orish bugungi kunda qishloq xo'jaligida samarali usul sifatida ommalashib bormoqda. Undan foydalangan holda 176 gektar paxta va g'alla ekiladigan maydonda hosil yetishtirish va bu ishni ayol kishi uddalayotgani tahsinga sazovor. Mana bu yil xudo xolasa mana sohada ish boshlaganimizga 20 yil bo'ldi. Fermer xo'jalikka o'zi boshida turmush o'rtog'im qilardilar. 2011 yilga kelib toblari qochib mazalari bo'lmadi. Hali bolalarim yosh, o'g'lim yosh, kim qiladi buni? Fermer xo'jalikka topshiraman. Deganim fikrga bordilar. Qarab tursam, yer tashagilari yo'q. Keling dedim, maktabdan bo'shayman-da. Mana shu fermer xo'jalikka rahbar bo'lib o'taman. Faqat siz yo'naltirib, o'rgatib tursangiz bo'ldi. Lekin tashlamay, necha yillik mehnatingiz sizni. Degan maqsadda 2011 yilda fermer xo'jalik rahbarligini o'z zimmamga oldim. Umumiy 60 gektar paxta maydonimiz tomchilatib sug'orish bo'ladi. Buni afzalliklari nihoyatda ko'p. Birinchi navbatda suvdan iqtisod qilasiz. Moliyaviy tomondan iqtisod bo'lasiz. Ishchi kuchidan, yoqilg'idan, mineral o'g'itlardan, nomi bilan suv tejovchi. Qahramon fermer opamiz o'z sohasidan ham uzoqlashmagan holda maktabgacha tayyorlov kursi faoliyatini ham yo'lga qo'ygan. Fermer xo'jaligimizni qoshida maktabga tayyorlov o'quv muassasasini ham ochganmiz. Kunda ertalab o'sha bolalardan o'qituvchilarga ham yarim soat vaqtimni ajratib, kiyinishga chiqib ketaman. Qo'l ostimda umumiy mavsumiy bilan qo'shilganda 45 ta ishchilarim bor. Kadr ortidagini biz bilan suhbatlashishga rozi bo'lgan Komila Jumanazarovaning turmush o'rtog'i kasalligi ortidan uning ham ishini davom ettirishga majbur bo'lgan ayolidan juda mamnun ekanligini ko'zda quvonch bilan so'zlab berdi. Shunday katta hududni qanday qilib boshqarishga ulgurasiz? Katta hududni boshqarish to'g'ri, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Lekin asosan paxtaga kelganda men o'zi har doim o'zimni shu uslubim bor. Hech qachon mana shu dalani boshidan yurib, bunda qarab o'tib ketmayman. Zigzag usulda yuraman, dalani to'r burchagiga, u tomoniga, bu tomoniga, o'rtasidan boyagidek kesib o'tsangiz, qilgan mehnati, chala qildimi, yaganasi chalami, chopig'ida o'tib qoldimi, hamma ishini bemalol ko'rib chiqib ola olasiz. Komila Jumanazarova mehnatlari ortidan 2019 yilning eng yaxshi fermer ayoli deb topilgan bo'lsa, o'sha yili ilg'or fermer va joriy yilda ham mo'tabar ayol ko'krak nishonlari bilan mukofotlandi. Bu kun Dilnoza Atoyeva, Ulug'bek Ilhomov, Toshkent viloyati.